Attan oya kirmasdan ulgurib qolish kerak. Ko'pchilik attan oya deganda o'ylanishadi. Mana shu bahor oyi bo'ladi. Hozirgi kunda tez kunlarda shu ko'chatlarni ekib olmasangiz, o'zi kurtak chiqarib qoladi-da, o'zi o'sish 50 kg bo'lib qolishi mumkin. Assalomu alaykum Sardor Rus kanali hurmatli tomoshabinlari. Bugun biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumaniga keldik va bu yerda bunaqangi plantatsiyaga qilish uchun ekilgan joylarimizda 1 2 3 4 ta joyi bor ekan. Sizlarga hozir bir joyini ko'rsatamiz va ko'chirilib turgan joyini ko'rsatib o'tamiz. Narxlari hamyonbop va bularda eng qizig'i sizni xohlagan joyingizga 100 tadan ortiq oladigan bo'lsangiz, dastavkalari ham bor. Nima uchun aynan pavloniya? Pavloniya daraxti guli juda ham chiroyli fioletiviy bo'ladi. Asal berishi bu 2 daraja. 3-uchinchisi o'zi xohlasangiz mebellarga, xohlasangiz bir eshik deraza farq yo'q. Kemasozlikda zichligi zo'r va uni ichida yengilligi bilan ajralib turadi. Buni yaxshiligi ancha dizayn haligi eski xuddiki mebellarda bunday daraxtlarda o'y bo'ladi. Xuddi o'shunaqa shaklda chiqishi juda ajoyib. Ularni ham ko'p ko'rsatganmiz va biz hozir bu yerda narxlari qanaqa holatda bo'ladi va ularda agrotexnikasi kesish, ekish Andijon to'g'risi bizdan ancha oldinda. Уже Andijon pavloniyani tamin tozasini ham, shangtongini ham, FTSini ham har xil navlardan ekishdi. Yo'lni bo'ylari mana shu bahor oyida bor yaqinda ko'karadi. Fildi qulog'i degan laqab olgan FT navlarini hosilga ko'rsatib o'tyapmiz. Ana shularda ham eksangiz, bular 3-4 yildan keyin gullaydi-yu, lekin ungacha bular faqat o'sish bilan band bo'ladi. Hozir ular farqlari haqida gaplashamiz. Like bosishdi va kanalimizning mehmonlar albatta pastasi knopkasini bosib qo'yil. Qani ketdik, boshlaymiz biz. Bu maxsus pavloniya ko'chatlarini ko'chirish uchun uskuna. Pavloniya nima uchun olishimiz kerak? Pavloniya tez o'sishi aytib o'tganimizdek, yer tanlamasligi, shaharli yerlarda ham zo'r bo'lyapti. Va bularda bitta narsaga taqqoslashingiz mumkin. Yosh kattalarimiz qanaqa ko'chat deyishganida, men qo'pol qilib aytganda o'ris daraxt deb tushuntiryapman. Chunki o'ris daraxt bir o'sib olgandan keyin tagidan kessangiz ham yana kelib chiqadi. Bular xudo xolasa 4 yil, 5 yilda mana shu hozir 1 yillik, Ha, bu yil bular 1 yillik ko'chatlarimiz erta bahorda ekilgan. Bahorda ekilgan. Ildiz qalamcha qilib. Ildiz qalamchadan nihol qilib undirib ekkanmiz. Shu 10-15 santimetrlik qilib turib, qaranglar qanaqangi darajada katta bo'lgan. Mana shu qo'l mana tagida endi mana qo'l yetyapti. Qarang. Endi undan kichikroqlari ham bor. Hozir sotuvda narxlari qanaqa? Hamyonbob deb aytib o'tganimga hozir bunga asos keltiramiz. Aka, nech puldan qanaqa dastavka mana o'zingiz og'zingiz bilan aytsangiz va bular ko'rsa. Xo'p, narxlari 10 ming so'mdan 25 ming so'mgacha. 10 ming so'mdan 25 ming so'mgacha. Eng kichkinasi qanaqa bo'ladi hajmi o'rtacha? Eng kichkinasi 1-1,5 metrga bo'ladi. Ha, shulari 10 ming so'mdan boshlanadi. 10 ming so'mdan boshlanadi. Yo'q, endi ketdi, buni 5 metr, 6 metr bo'lib ketganlari ham bor. Unaqalari ham bor. Endi narxi misol uchun qaysidir birinikini 17 mingdan kelishiladi, qaysidir birinikini misol uchun 20 mingdan yoki 21 mingdan yoki 25 mingdan, to'g'rimi? Shunaqa. Holatidan va ildizi o'zidan kelib chiqqan holatida. Xo'p, buni ekish tartiblari qanday bo'ladi olgan odamga? Kelib ko'rsatib bersangiz shuni. Buni ekishda birinchi yili texnik srez deyiladi buni. Aha. Shu tagidan kesib, ildizini ekiladi. Aha. Tagidan chiqqan niholi o'sha tepasidan ham ko'ra yaxshiroq natija beradi. Chunki ildiz baquvvat bo'ladi, kerakli joyga intiladi va shu orqali bitta eng zo'rini qoldiradigan bo'lsangiz, o'sha olib chiqib ketadi. Endi sho'r yerlarga maslahat bermaymiz. Sho'r yer, cho'l yer, chunki bular 1-chi, 2-chi, 3-chi yili bular o'rnashib olguncha sasnaga o'xshab, ozgina suv ko'proq ichib turadi. Ana o'shandan keyin u yog'iga ketdi endi. Ko'pchilik buni bambuk deb ham o'ylashdi. Mana sizlarga ko'rsatib beray kelinglar. Sochi sovuq urganlari ham bor, tanasi pishmay qolganlari. To'g'ri, mana bir qarashda bambuk. Lekin buni yosh kattalarni sizlarga ko'rsatib o'tdik. Teshigi juda ham kichkina. Bunga qurt tushmaydi. Eng zo'ri qurt tushmaydi, chunki bargida qanaqadir o'zidan hid chiqaradi, o'zidan yog' chiqaradi. Xuddiki sasnalarga o'xshab, ularga ham qurt tushmaydi-ku. Bularda barglarini misol uchun kuz oylarida yig'ishtirib olib qo'yadigan bo'lsangiz, qo'ymolga ham juda zo'r yem bo'ladi, o'sha oziqqa bo'la. Yoki o'ziga o'zi bargini tushirib, bemalol ekish tartiblari 3 ga 3 yoki 4 ga 4
Xohlaganlar, ha? Xohlaganlar. Maydoniga qarab eksa bo'laveradi, katta kichigini. Ariq bo'ylariga bo'ladigan bo'lsa 2 metr 2 metrga tashab, uyog'i yon boshqa qarab uchaveradi. Bo'lmasa, hozir uydagi ko'chirilganlarni ko'ramiz, ha? Ushbu pavloniya ramsiz nima uchun lazi yo'q deb o'ylab turgan bo'lishingiz mumkin. Bu endi uzoq yerlarga asli mana kerak emas, chunki biz aytib o'tdik, texnikiy stress qilish kerak. Shuning uchun hozir sizlarga ildizni qanaqa holatda bo'lishini ko'rsatib o'tamiz. Va mana bundaqa kattalari ham sotilgan. Mana. Qarang. Bu mana shu 1 yillik mana shular. Hisoblaydigan bo'lsangiz, bitta qalmoq qilib men oldim, bambuklardan bo'ladi qalmoq, qilib olsangiz ham bo'ladi. Xo'p. Bismillah. Mana. Popuk ildizlar, o'q ildizlar. Mana kesib chiroyli qilib olingan. Mana shu holatda misol uchun sizga mana bu yerdan kesib turib, sanoqda o'tkazilaveradi. Siz baribir buni ekib bo'lganingizdan keyin mana shu yergacha ko'msangiz, mana shu yerda buni ko'zi chiroqini bunday qoldirib turib, shu yerdan qirsa top tashlaysiz. Baribir mayadan olib boradimi, manadan olib boradimi, butun olib boradimi? Farqi yo'q. Endi butun olib boriladigan bo'lsa, gabarit bo'ladi va shuni hisobiga misol uchun ancha qiyinchilik tug'dirishi mumkin bo'ladi. Xohlasangiz butun ham beraverasiz. Butun ham beriladi, uni muammosi yo'q. Xohlasangiz udobni bo'ladi, boradi. Istirazali qilishingiz mumkin. Shuning uchun aytib o'tib ketaylik, mana bu yerda sizlarda qaysi navlar bu? FT M1 sortlari bor. FT va M1 sortlaridan mavjud. Mana shunaqa gaplar. Ana siz ham pavloniya plantatsiyasini qilib, 1 gektar yerdan nechta tonna edi, Alloh ham eslamayapman hozir. Asalariga juda ham guli juda chiroyli. Asalariga asali ham bir ajoyib. Ta'mi ham shifobaxshligi ham zo'r bo'ladi. Shuning uchun pavloniya plantatsiyalariga juda urg'uni berilyapti. Ekasizlar, xudo xolasa mana kelib ham ko'rishlaring mumkin. Xohlasalaring telefon qilib, o'zingiz qilib turib, endi olishlaring mumkin bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, taklif bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Va ularda o'zlarini Pavloniya Vodiy degan kanallari bor, Telegram va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda. Pastga yishoni bosib o'tadigan bo'lsangiz, opisaniya chiqadi. Opisaniyada yana nomerlari va o'sha Telegram yoki o'sha YouTube kanallarini ham qo'yib o'tib ketamiz. O'tib, obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar. Ana shu yerda ham videolar qo'yilgan.